O'zbekiston Respublikasi Prezidentining suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati ko'rsatish sohasida to'lov intizomini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. Mamlakat iqtisodiyotini jadal rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar va aholi sonining o'sib borishi ichimlik suviga yuqori talabni, undan oqilona foydalanish zaruratini, shuningdek respublikaning suv resurslari cheklangan sharoitda zamonaviy suv tejamkor texnologiyalarini joriy etishni taqozo qiladi. Farmonda to'planib qolgan tizimli muammo va kamchiliklar debitor qarzdorlikni kamaytirishga, to'lov intizomini mustahkamlashga va tarmoqning yanada rivojlanishiga to'siq bo'layotgani ta'kidlab o'tilgan. Suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati ko'rsatish sohasida boshqaruv tizimini nazorat va hisobga olish mexanizmlarini tubdan takomillashtirish, to'lov intizomini mustahkamlash maqsadida farmonga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi majburiy ijro byurosi MIBga quyidagi qo'shimcha vazifalar yuklatildi. Suvdan noqonuniy foydalanish, vodoprovod va kanalizatsiya tarmoqlariga o'z boshimchalik bilan ulanish holatlarini aniqlash, bartaraf etish va oldini olish. Suv uchun to'lovlarning o'z vaqtida va to'liq undirilishini, qarzdorligi kamaytirilishini ta'minlash. Suv iste'molini nazorat qilish va hisobga olishning zamonaviy avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish jarayonini monitoring qilish. Suvni sotish va iste'mol qilishning hisobini yuritishda ishtirok etish. Suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati ko'rsatish sohasida MIB quyidagilar uchun javobgar etib belgilanmoqda. Suv ta'minoti va suv chiqarish xizmatlari uchun to'lovlarning o'z vaqtida va to'liq undirilishini, iste'molchilarning qarzdorligi kamaytirilishini ta'minlash. Suvdan noqonuniy foydalanish holatlarini, shuningdek bevosita iste'molchilar tomonidan foydalanilgan suv hajmi va tegishli hududlar chegarasidagi tarmoqlarga yetkazilgan hajm o'rtasidagi tafovutni aniqlash, bartaraf etish va oldini olish. Aniqlangan tafovutlarni bartaraf qilish mexanizmi bo'yicha takliflar kiritish hamda aybdor shaxslarni javobgarlikka tortish choralarini ko'rish. O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi quyidagilar uchun javobgar etib belgilanmoqda. Vodoprovod kanalizatsiya xo'jaligi tashkilotlari tomonidan tuzilgan shartnomalarga muvofiq suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati ko'rsatilishini, iste'molchilarga suv barqaror yetkazilishini ta'minlash. Vodoprovod kanalizatsiya xo'jaligi tashkilotlari tomonidan ko'rsatilgan suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati hajmlari haqidagi hisobot hamda axborotlar debitor va kreditor qarzdorlik to'g'risidagi ma'lumotlarning haqqoniyligi. Vodoprovod kanalizatsiya xo'jaligi tashkilotlari tomonidan suv ta'minoti obyektlari, vodoprovod va kanalizatsiya tarmoqlarining holati, eksploatatsiyasi va ularga ta'mirlash xizmati ko'rsatilishi ustidan nazoratni ta'minlash. Iste'molchilarga o'rnatilgan suv iste'molini hisobga olish uskunalarining almashtirilishi, o'rnatilishi va eksploatatsiya xizmati ko'rsatilishini, shuningdek byuro bilan birgalikda ular plombalanishini ta'minlash. Texnik shartlar berilishini, suv ta'minoti va suv chiqarish tizimiga iste'molchilarni ulash ishlarining amalga oshirilishini ta'minlash. MIB majburiy talabnomasiga asosan ayrim iste'molchilarning magistral suv quvurlaridan belgilangan tartibda uzilishini ta'minlash. 2018-yil 1-yanvardan boshlab joriy etiladigan tartibga muvofiq barcha guruh iste'molchilarga suv ta'minoti va suv chiqarish xizmati ko'rsatish 100%lik oldindan haq to'lash asosida amalga oshiriladi. Oldindan haq to'lanmagan hollarda mazkur iste'molchilarga nisbatan belgilangan tartibda suv ta'minoti va suv chiqarish tizimidan to'liq uzishgacha bo'lgan choralar ko'riladi. Suv ta'minoti va suv chiqarish tizimidan ilgari uzib qo'yilgan shaxslarni qayta ulashda birinchi guruh iste'molchilardan eng kam oylik ish haqining 2 barobari miqdorda, ikkinchi va uchinchi guruh iste'molchilardan eng kam oylik ish haqining 10 barobari miqdorda to'lov qayta ulashni amalga oshirgan tashkilot hisobiga mablag'larni o'tkazish orqali undiriladi. Iste'molchi suv iste'molini hisobga olish uskunalarining lozim darajada eksploatatsiya qilinishi va sozligi uchun javobgar bo'ladi. Farmonda qayd etilishicha, 2018-yil 1-yanvardan boshlab suv ta'minoti va suv chiqarish xizmatlari uchun yangilangan tariflar joriy qilinadi.